hoş geldi dediler. Etten ben 3 oyunca konağımız dediler. Hoş geldi. Haa, etten. Neç saat eken ufa etti? Neç saat etti? Hazır ki biz turgan joyimizda Xandaq g'azoti bilamiz. Kofirlar bilan musulmonlar o'rtasidagi eng katta jang va oxirgi jang hisoblangan Xandaq jangi o'tgan chuqur qazilgan bilamiz. Salmon radhiyallohu anhu payg'ambarimizga bergan maslahatlari bilan mana shu Madinaning kichikasi chuqur qazilgan. Mana shu joydan boshlangan. Ana shu orqamizda o'tib ketgan joyda izlari qolgan. Bu joyga masjid barpo qilishda yaqinlarda bu joyga tushmaymiz. Faqatgina ibrat uchun ko'z tashlab o'tamiz. Va bu jang Ahzob jangi ham deb nomlanadi. Hatto Qur'onda mana shu nom bilan husuran lozim bo'lgan Ahzob. Chunki butun kufr hizblari, guruhlari islomga qarshi jamlangan, lekin Alloh taolo ularni o'zlarini qarshisiga shamol to'polonlari bilan Alloh taolo o'z qo'shinlari bilan vayron qilib orqalariga qaytargan. Mana shu jang.
şu joyda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin qorunlariga ochlikdan tosh baylab olganliklari, ikkita tosh baylab olganliklari mana shu joyda kelgan. Qonlariga ochlikdan, chunki bellarini mahkam ushlashlik uchun mana shu joylarda payg'ambarlik sinovlari, imtihonlari va mukofotlari.